Hoş, pişirip koyup da mı senge koçadı? Salih, nima deb aljirayapsan? Odildan hamma narsa kutsa bo'ladi. Shu yetmay turdi o'zi. Iltimos qilaman, hozir bunaqa narsalar ko'nglimga sig'maydi. Jonim. O, siz mamayiz. Qalaysa, mana uchrashdik. Yana buzilib qoldi bu shaldiroq arava. Yana nimadir bo'ldi. Yordam kerakmi senga? Ha, yordam kerak. Nima bo'ldi? Ko'p narsa bilmadim, o'zidan o'zi silkinib to'xtab qoladi yo'lda. Taqillagan ovoz chiqaradimi, nima bo'lyapti? Kabot ochinchi. Nima bo'lgan ekan? Avvalam bir marta shunaqa bo'lib yo'lda o'chib qolgandi. Qiziq. Nega? Hech narsa qilmagan. Nega to'xtab qoldi? Avvalam bir ikki marta to'xtab qolgan. Ustaga ko'rsatgandim. To'g'rilab bergan edi. Bilmadim yana nega bunday bo'lyapti. Nima bo'pti? Tez-tez shuna bo'p turadimi? O't oldiring-chi? O't oldiring. Oy, rahmat sizga. Katta rahmat. Yo'q. Pul uchun qilganim yo'q. Oling. Xijolat qilmang, iltimos. Pul uchun qilganim yo'q. Pul kerak emas. Keyin hech narsa qilganim ham yo'q. Shart emas edi. Voy. Unda bunday qilamiz. Siz qayerga ketayotganingizni aytsangiz, men olib borib qo'yaman. Xo'pmi? Shunda ko'nglim xotirjam bo'ladi. Iltimos. Rahmat. O'zim yetib olaman. Yuring endi, olib borib qo'yay. Sizga ham bir yaxshilik qilay. Yo'q demang. Meni ham oldingizda xijolat qilmang. Xo'pmi? Yuring. O'tira qoling. Mayli. Ketdik. Ish qilasiz sir bo'lmasa. Mashina tuzataman. Ustaman. Ha. O'shaning uchun ham mashinamni bir pasta tuzatib qo'ygan ekansiz-da. Juda ham omadli qizmanda. Mashina buzilib qolsa, doim yo'ldan usta chiqavermaydi. To'g'risini aytsam, mashinam meni qiynab yubordi. Bugungisini hisobga olsak, 6-chi marta buzilib qolishi. Nima qilishga ham hayronman. Hozir shunchaki qarab qo'ydim. Ertaga biror bir ustaxonaga olib borib, ko'rsatishingiz kerak mashinani. O'zim qarab berardim-u, anjomlarim ustaxonada qolgan. Ustaxonangiz? Sizning mashinangiz to'xtab qolgan joydan uncha uzoq emas. Juda yaxshi. Unda ertaga yo'q, boraman. Maylimi? Mayli, kelishdik.
Yaxshi. Xo'sh, bizni Malika Dilorom qanday? Gaplashdingmi? Ha, telefonda. Xo'sh. Dovdirab qolgan. Nima qilishni bilmayapti. Ikki o't orasida yonyapti bechora. Ayni muddao. Ana endi uni tinch qo'ymaymiz. Aslo. Nima? Demak, hali hammasi oldinda. Hammasi oldinda. Jaraq-jaraq pullarni undirish uchun menga ehtirosli kadrlar kerak. Muhabbatga to'la kadrlar kerak. Nima? Ehtirosli, nazokat bilan-a? Qo'ysang-chi. Salimaxon. Har qanday ayolni ko'ngliga yo'l topish mumkin. Men ko'rsataman. Sen tomosha qilasan. Ha, bunga albatta seni yordaming kerak bo'ladi. Nega? Yana nimani mo'ljallayapsan? Buni keyinroq bilasan. Sen ssenariydagi rolingni qoyilmaqom qilib o'ynab bersang, bo'ldi. Tushunarli. Arqonni uzun tashlab qo'yay debsan-da. Mayli, haqsan. Odam qanchalik qo'rqsa, shuncha jasoratli bo'lar ekan. Shunaqa, sherik, shunaqa, shunaqa. Shoshib nima keragi bor? Shoshmagan ma'qul. Tepaga ketdikmi? Yuring. Qayolga cho'mdingiz aka? Bu ayollarni bilgan urush. Bizni yaxshi ko'rmaysiz? Qizingizga mehringiz yo'q? Yo, qaysi ota o'zini qizini yomon ko'radi? Qaysi ota? Alam qiladi. Hatto uchiga chiqqan jinoyatchi qotil otalar ham bolasini olti mehribon, mo'min qobil otaga aylanadi-yu. Endi bir ikki marta baqirgan durman, hop qo'l ko'targan durman. Lekin bu xotinlarni kenes shu gap o'sha bo'lgan. Beparvosiz, beparvosiz. Bolalar hech narsani unutishmas ekan Tolib aka. Qizingiz juda ham aqlli. Ham hozir muncha-muncha narsani farqiga boradi. Davronjon? Hech ichingizda ikkinchi odam yashaganmi? Nima? Mana bu yeringizda ikkita odam. Ikkita. Umuman bir-biriga teskari odamlar yashaganmi? Yashamagini? Menda yashaydi. Bir xillari ichimda ikkita tolib paydo bo'lib qoladi. Bir-birini go'shini yeydi. Men arosatda qolib ketaman. Hamma narsaning ham yechimi bor Tolib aka. Muammo hammada ham bor. Yaxshilikka ham bahona topsa bo'ladi, yomonlikka ham. Siz yaxshilikka bahona toping. Erta kechga ziyofat bor. Esingdan chiqmasin. Yana qanaqa ziyofat? Jonimga tegib ketdi-ku. Charchadim bunaqa narsalardan. Ha? Yana ziyofat. Tayyorgarligini ko'rib qo'y. O'zim xabar beraman. Uyingni olib ketaman. Hammasi tushunarlimi? Kiyinib tur.
aytyapman-ku, charchadim deb. Tushunmayapsizmi? Kechgacha hali vaqt bor. Hozir kirib daming ol. Odam degan bitta gapga tushunsa-da, bora olmayman deyapman. Jonimga tegdi hammasi, tushunyapsizmi o'zingiz? Voy. Menga qara. Tushundingmi? Men senga borasanmi demadim. Borasan dedim. Seni dimog'ing ko'tarilib qoldimi? Yashayotgan uying, mana bu zanjirlaring, mana bu kiyimlaring. Jahlimni chiqarma. Ko'chada qolasan. Tilanchiga aylanasan. Aytganimni qa tushundingmi? Tushundingmi dedim. Bu boshqa gap. Seni yaxshi ko'raman. Odam o'zini yaxshi ko'radiganlarini xafa qilmasligi kerak. Bora qol. Manjalaqa. Manjala qilmasman. Manjala qilmasman. Thank you.
Rahmat sizga. Yana bir bor. Sizga ham katta rahmat. Ha. Ismim Parizoda. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Avzoying buzuq. Kim u? Kim? Ovqatdagi. Faqat taksi demang. Hech kim. Mashinasi buzilib qolgan ekan. Tuzatib berdim. Uyingizgacha yeltib qo'yay dedi. Xo'p dedim, tashab ketdi, tamom. Siz ham mayli degansiz. Yo'q, men begona ayollarning mashinasiga o'tirmayman. Uyda ayolim bor, oilam bor demagansiz. Ha? Indiski kinolarni o'zginasi. Malika Dilorom ovqatda kelib shahzodasini aylantirib kelarmish. Hmm? Tugatdingmi? Ha. Qornim och. Ovqatingni so'z. Mashinasiga mindiribdi. Aylantiribdi. Ha, qorningizni ham to'ydirib qo'ymabdi-da, a? Restorangami, kafegami, a? Olib kirib. Aytdim ku senga. Tasodif deb. Men xiyonatni yomon ko'raman. Ey. Odamni olasi ichida bo'ladi balki. Ha, jimsiz. Bo'ldi qil. Xuddi meni bilmagandek gapirasan-a. Aslida sendek jag'i tinmaydigan, bir ishni eplolmaydigan xotin bilan yashagan har qanday erkak o'ziga kerakli narsani ko'chadan qidiradi. Ammo men unday emasman. Balki. Bo'ldi qili. Xudo beshanamga sanib yetibdimi? Mayli. Shu beshanamga bitta urib yashayveraman. Ovqatingni olib kel. Xonani ham o'zgartiribsiz-da. Ha, qo'ldan kelgancha. Kasalxonadan ketayotganda sizga aytganimdek, bugungiga o'xshab kunaro kelib ko'rinib ketasiz. Esingizdan chiqmasin.
Rahmat doktor. Ahvolim. Ahvolingiz yaxshi. Xavotirli joyi yo'q. Yaxshi. Doktor, agar vaqt topsam har kuni kelaveraman. Har kuni? Har kuni shart emas. Kunlarga kelib tursangiz yetadi. Doktor, bo'lmasa menga ruxsat. Mayli. Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Maza qilib aylandik. Qaytsak ham bo'lardi. Uydagilar xotira olib o'tirishmasin. Bunaqa yurish yaxshi emas. Jonim. Qo'ysang-chi. Undan ko'ra kel. Toza havoda, tabiat qo'ynida sevgidan bahra olib yurishga nima yetsin, ha? Tabiatni qara. Tabiatni qara. To'g'ri. Lekin men uydagilarga aytmaganman. Ham bir tik tishlarim bor edi. Jonim. Voy. Bu nima qilganingiz? Kupa kunduzga qo'yib yuboring. Nega qo'yib yuborar ekanman? Jonim mana. Oshing halol bo'lsa ko'chada yesh. Bu nima qilganingiz? Meni kim deb o'yladingiz? Qanday jur'at etdingiz bunga? Nahotki menga shunday ifloslarni ravo ko'rdingiz. Lobar. Hali to'yimiz bo'lmay turib. Sizga nomahram bo'lib turib, a? Sizdan buni kutmagandim. Kim? Mam. Ha, sen. Bu yoqqa kim? Assalomu alaykum, mama aka. Va alaykum assalom. Qalaysan? Zo'r. Isming nima? Sarvar. Sarvar? Ha, yaxshi. Hozir sen bilan bitta ish qilamiz, xo'p? Faqat hech kim bilmasin. Kelishdiga? Men buni opangga olib borib berasan. Nazokat opangga, xo'p? Xo'p. Taniysanmi? Taniyman. Evaziga senga shokolad beraman. Bora qol endi.
Sarvar. Assalomu alaykum. Assalom. Nima bu? Ko'rmayapsizmi, tort bu. Bera qol. Rahmat. Xo'p, xayr. Xayr bo'lsa. Xayr. Davron akam esida ekanda. Surpriz qilmoqchi bo'pti-da. Hayot mehr muhabbatdan iborat. Men bugun barcha ishlarimni tashlab, bor e'tiborimni sizga qaratdim. Chunki bugun tug'ilgan kuningiz. Hayron bo'lmang, e'tiborlimiz. Hamma narsani aniqlab yuramiz. Bu hayotda mendek quvnoq do'stingiz bor. Yana bir bor tabriklayman. Thank you.
Yok. Bolanı yo'qot. Yok. Bolanı yo'qot. Yok. Bolanı yo'qot. Yok. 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 O'ldir olmayman. O'ldir olmayman. O'ldir yo'q. Yok. Minglanan. O'ldir olmayman. Voy. Nazira, nima bo'ldi senga? Yo'q. Yo'q. O'ldira olmayman. O'ldira olmayman, chinarsam. Bo'ldi. O'ldira olmayman. Ko'zimga ko'rinyapti. Bo'ldi, o'zingni bos. Ko'zimga ko'rinyapti. Vazina. Minglanat. Minglanat. Ana. Ana turdi. Yo'q. Kızım ha. Ona kızım ha. Ona kızım. Yığlay yığlay göz nurumdan ayrıldım. Ey yaratken yegam. O'zing madad ber. Yakka yolg'iz jigar poramni oxirgi marta ko'rib qolay. Ishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Odatdagidek. Ishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Bugun ham har kungidek, odatdagidek o'tdi. Bugun ham har kungidek deding? Ha, har kungidek. Aniqmi? Shu bugun ham boshqa kunlardek oddiy kun shunaqami? Ha. Tinchlikmi? Bilmaysiz. Sizga o'sha ishingiz-u, o'sha hech qachon tuzalmaydigan bemorlaringiz bo'lsa bo'ldi. Bilasizmi? Bugun rosa kutdim. Bir og'iz tabriklayman deyish shunchalik qiyinmi?
Men bo'ldi gapirmang. Bilmaysiz. Men mehri sizdan kutaman, ko'chadan emas. Boshqadan emas. Qanaqa odamsiz o'zi? Mayli, sovg'a bermang. Hech bo'lmasa bir og'iz tabriklayman deyish shunchalik qiyinmi-da? Qancha vaqt ketadi shunga? Bilaman, arzimagan tug'ilgan kun. Shoshma, aytayapman-ku. Bo'ldi gapirmang. Bo'ldi. Kunduzi Salima bilan vaqtimni chog' o'tkazib bo'lganman. Esimdan chiqib ketib bo'ldi. Lekin baribir siz ishdayam, yo'ldayam, hatto operatsiya paytiyam seni o'ylayman. Doim xayolimda bo'lasan. Seni borliging menga kuch bag'ishlaydi. Sen hayotimning chirog'isan. Umrimning mazmunisan. Sen bilan uyimiz ravshandir. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Yoqdimi? Juda. Nega aytmadingiz? Bilmaysanmi? Bir start olding-ku, keyin to'xtamading. Gapirishga harakat qildim, ammo xotin kishini javob ochilganda, Meni kechiring. Men Nima men? Davron aka. Bilasiz-ku. Shoshqaloqman. Thank you.
Ah, qayırdasan. Ona kızım. Ya Huda. Güzel oğlum. Sana şuraka soğundum. Şuraka soğundum ki. Demek Rustam sizge ishonmaydi, shunday mi? Nega? Pulni juda ehtiyotlaydi deyapsiz-u. Endi pulni kim ham ehtiyotlamaydi, aka? To'g'ri. Lekin hammani ham ishongan odam bo'ladi. Rustamda bunaqa odam yo'qmi? Nahotki sizge ham ishonmasa? Shunga hayronman-da. To'g'risini aytsam, avvallari men ham shunaqa o'ylardim. Endi o'ylamay qo'ydim. Ulushim olib tursam bo'ldi-da. Endi shoshma. Xo'sh. Qancha olasiz? Ulushingiz qancha? Sizga ko'proq pul ishlash yo'lini o'rgatsam bo'ladimi? Xo'sh. Ishlaringiz yaxshimi deb telefon qilyatuvdim. Yaxshiman, xavotir olma. Ishim ko'p faqat. Hozir ichkariga kirasan. Zarifa opa degan ayol bor. Nima qilish kerakligini hammasini tushuntirasan, tushundingmi? Doimiy ishim shumi? Ha? Doimiy ishim? Nimani so'raysan? Men bilan aylanishga chiqishingmi? Nima deysan? Allo. Rustam aka, hozir menga juda keraksiz. Vatingni sotding. Oringni sotding, vijdoningni ko'mib yubording pulga. Qardam shayton bilan aysirib yotding, nafsing deb imoning aylandi kulga. Nafsing deb imoning aylandi kulga.